Skaner qilyapsanmi? To'xtab tur. Endi bu yerga yetib kelgandim. Oxirigacha ko'rib olay. Ko'rib bo'lganingdan keyin Telegramdan fayl qilib tashlab ol. Nimaga? Качество si zo'r bo'ladi-da. Kelinglar. Usta chaqirgan ekansiz. Nimangizni o'xshatish kerak? Tushunmadim. Uyingizda nimasini o'xshatish kerak? Kelinglar, tushuntiraman. Ya. Uyi zo'r ekan. Bu yo'lga kirib ketishingizga nima sabab bo'lgan? Nima? Ha, maqsadga o'taylik. Nimani o'xshatish kerak? Xo'p, xullas, hozir спальня ga kiramiz. Ana, boshlandi. Hozir ichkari kiramiz. Eshik taqillaydi, erim keldi deydi, pul so'raydi, shantaj qiladi. Ishoning, shantaj qilaman desam, puli bor odamlarni shantaj qilaman. Sizlarni nimalaringni ham shantaj qilardim. Bunisi ham to'g'ri lekin. Ketdik, hay, ishni ko'raylik, ha. Xullas, спальня dan nima ish qilish kerak ekan? Shkaflarim eshiklari buzilib qolgan, o'shani to'g'rilab berish kerak. Давай, давай. Wow! Ha? Shkafni ichida. Opa narsalarni asa ha. Ey! Onasini emsin, bizani tilni qaydan biladi bu? Odam charchab ketdi, bir 5 minut dam olaylik. To'g'ri aytasiz, usta. Ye, onasini emsin. Bu nima edi? Manimcha, gul qo'yayotgan vazaga o'xshayapti. Shlankachi? Ha, shlanka bilan suv qo'yadi gulga. Gap yo'q. Ma'nosi nima? Ha? E, bu anavki. Ha? Qarang, qarang. Ha. Давай, давай, давай. Usta? Usta, qaydasiz? Opa? Ya, bu usta yana ishini boshladida. Ha, mayli. Qo'shnilar bezovta bo'lmasin.